Ay şirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirrin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki ko'pchakda ular ishonar insonlarga. Shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirrin ochamiz sizga. Aka-uka Grimm ertaklari. Ko'k soqol. Meni kechiring. Bu bolta bilan o'tin yorib bo'lmaydi. O'zingiz rasichan qagandirsizlar? Rahmat. Mana. Mana. What a beautiful day. Something yuragim sezyapti. Bugun qandaydir g'aroyib voqea yuz beradi. Yana bema'ni xayollarga berildingmi? Xayolparastliging naq xil dog'imga keldi. Huzurimga shahzoda oq otda kelib qo'limni so'raydi deb o'ylaysanmi? Buni kuladigan yeri yo'q. Ishonchim komil, u yaqinda albatta keladi. What? Nima dedingiz? Qirol hazratlari singlimizga uylanmoqchi? Ha. Qizni hoziroq olib borishim buyurilgan. Mana buni esa unashtirilish sharafiga arzimas sovg'a deb bilgaysizlar. Bu qanaqasi? Yuzefinani sotyapmizmi? Qirol hazratlarini ko'rmagunimizcha javob bermaymiz. Eh, afsus, xohishingiz. Malika bo'lishni xohlovchilar ko'p. To'xtanglar. Hammasini eshitdim. Mayli, men roziman. Josefina, esini yo'q. Sen uni hatto ko'rmagansan. Buni ahamiyati yo'q. Aravasiga qaraganda u munosib odam ko'rinadi. Ehtimol shundaydir. Nihoyat orzu yumshaldi. Ovqatda shahzoda keldi. Rostdan ham bunga ishonasanmi? Ha, albatta ishonaman. Ha, oltin tangalarga esa bolta sotib olasizlar. Bu boshqa gap. Hazrati oliylari xursand bo'ladigan bo'ldilar. Ketishimiz kerak. Qirol bizni kutyaptilar. Sabr qiling. Nima? Men shu ahvolda ketaveramanmi? Xavotirlanmang. Saroyda siz uchun hammasi muhayyo qilingan. Josefina, yana bir o'ylab ko'rarsan. Qarorim qatti. Axir shuni orzu qilgandim. Bye. Ko'rishguncha xayr. Chi? Shunday ko'ylagim bo'lishini istagandim. Kirsam maylimi? Welcome. Men qirolman. Qasrimga xush kelibsan. Bag'oyat minnatdorman. Qasr senga yoqqan degan umiddaman. Yes.
Ko'k soqolimni ko'rib qo'rqib ketmading mi? Yo'q. Unda yaxshi. Axir xotinimsan. Mendan qo'rqmasliging kerak. Menga o'zingga ishongandek ishonaver. Albatta. Shunda biz baxtli bo'lamiz. Tushundingmi? Ha, hammasiga tushundim. Amringiz vojib. Ortiqcha mulozamati kerak yo'q. Qanday bo'lsang shundayligingcha qolaver. Ko'ngling yana nima tusayapti? Hech narsa kerak emas. Mana ajoyib ko'ylak oldim. Yana boshqa nima kerak? Xuddi shukrlayotgandekman. Rostdan ham ko'ylak yoqdimi? Bu yerda istaganingcha chiroyli ko'ylaklar topiladi. Rostdanmi? Yur, endi tushlik qilamiz. To'g'risi bunaqa baxt kutmagandim. Soqoli biroz xunuk, lekin ko'nikib ketsa bo'ladi. Rostdan ham shu ko'rayotgandekman. Mana buni omad desa bo'ladi. Qasr muncha katta bo'lmasa, adashib qolish hech gap emas. Hali o'rganib ketasan. Yo'q, bunga ishonmayman. Bu yerda biram xilma-xil xonalar ko'pki, ularni eslab qola olmasam kerak. Bu qanaqa eshik bo'ldi? Nega u boshqa rangda? Yo biror bir muhim narsa saqlanadimi? Rangi o'chib ketgandi. Bo'yab qo'yishlarini buyurgandim. Buni ajablanarli yeri yo'q. Ketdik. Ovqat sovib qoladi. Voy bu. Buni qarang. Nahotki shu ovqatlarni hammasi faqat ikkalamizga bo'lsa. Ha, to'g'ri aytasan. Faqat ikkalamizga. Shuncha taom. Bunaqa ovqatlarni tatib ko'rish yoqda tursin, hatto ko'rmaganman ham. Unda nimani kutayapmiz? Boshladik bo'lmasa. Rahmat. Avval anava kabobdan tatib ko'raman. Keyin stokdan. Baliqni ham rosa yaxshi ko'raman. Mevalarni ham. Qani, vinodan ichib ko'ray-chi. Ajoyib ekan. Ehtiyot bo'l. Josefina tufayli yangi boltali bo'ldik. Bola bilan daroq kesish ancha oson bo'lyapti. Nahotki ketganiga bir hafta bo'lgan bo'lsa, ish qilib tinchmikan? Ha, aka, negadir yuragim g'ash. Pochchamizni qanaqa odamligini bilmaymiz. Balki u johil odamdir. Balki Josefina unga turmushga chiqqaniga pushaymon bo'layotgandir. To'g'ri aytasan. Kelinglar daraxtni qirol qasriga yaqin yerda kesamiz. Bu yaxshi fikr. Balki omadimiz kelib, Josefinani ko'rarmiz. Bunisi yoqmadi. Keltiri degani yo'qmi? Bor, lekin o'ylashimcha, hazrat oliylariga oq ko'ylak yoqadi. Ko'ylakni men kiyaman. Sen ishing bo'lmasin. Boshqasini ber. Xo'p, xonim. Tushlik tayyor bo'ldi, malikam. Darova? Bo'pti. Shunisida boraman. Azizam, nega oq ko'ylagingni kiymading? Bugun shu ko'ylagimni kiygim keldi. O'zing bilasan. Senlarga necha marta aytish kerak? Go'sht yana yaxshi qovurilmabdi. Axir bunaqasini yeyolmayman-ku. Aydor, meni kechiring. Sho'rvaga nima bo'ldi? Sovib qopti-ku. Quloqlaringga hech gap kirmasa-kanda. Bir gapni necha marta takrorlashlabdi? Kuchanonlarchi, ularni nega qizartirib pishirmadinglar? Yana nega gullatgan? Bir ish bilan ketyapman. Qasrni... Barcha xonalarni kalitini senga qoldiraman. Hamma kalitlarni? Ha. Axir qasr bekasi sensan. Zerikkaningda xonalarda tomosha qilasan. Xonalarda ajoyib narsalar, bitmas tuganmas xazina bor. Yaxshi. Albatta tomosha qilaman. Faqat mana bu oltin kalit tushadigan eshikni hech qachon ochmaysan. Yes. Bo'pti.
Hiç qachon açmayman. Agar meni desang, aytganimni qilasan. Esingda bo'lsin. Bu ikkalamizning baxtimiz uchun. Nega u menga ochish kerak bo'lmagan xonani kaltini berdi? Bermasa ham bo'lardi, to'g'rimi? Xona hay bo'sha. Lekin nima uchun? Qarol safarga ketyapti shekilli. Qiziq, Josefina nima qilyapti ekan? Agar shu yerda ishlasak, u albatta bizni ko'radi. Demak, qasrda juda ko'p noyob narsalar bor. Bitmas tuganmas boyliklar bor. Qiziq, nima bo'lishi mumkin? Zinako, yaltirashib ko'z oladi-ya. Shularning hammasi mengami? Voy! Mana ular najoyib ligini. Bunaqasini hech ko'rmagandim. Oh, how gorgeous. Qanday hashamatli. It really is gorgeous. Haqiqiy mo'jiza. Oh! Qadar baxtli mana. It doesn't matter. Faqat odamga oltin kalit tushadigan eshikni hech qachon ochmaysan. Agar meni desang, shunday qilasan. Esingda bo'lsin. Bu ikkalamizning baxtimiz uchun. Qiziq. U nega bunday dedi? Boshqa xonalarni kalta oddiy temirdan. Ehtimol, bu xonada ajabtovur narsa bordir. Lekin... Agar meni desang... Nahotki, u yerda shuncha boylikdan ham a'losi bo'lsa. Nega bu xonaga kirishimga ruxsat bermadi? Esingda bo'lsin. Bu ikkalamizda baxtimiz uchun. It is not the treasure. Bu yerda xazina emas. Qandaydir juda muhim narsa bor. I wonder what it is. I wonder what it is. I wonder what it is. Oh. If I wonder what it is. Yasin, kelib bermagan ma'qul edi. Menimcha bu xonada har qanday oltin javohirdan ham afzalroq narsalar bor. I wonder what it is. What on earth? Nima bo'lishi mumkin? Even just a look. Bir marta nazar tashlasam bo'lgani. Bu yerda nima borligini bilishim kerak. Lekin. Well, there's bir marta ko'zimni qirin tashlasam bas. Ko'raman u bekitaman. That's right. Hech kim hech narsa bilmaydi. After all, I'm just bir marta ko'rsam bo'ldi.
Parvardigor, endi nima qildim? Nega ham o'sha xonaga kirdim? Tezroq bo'linglar. Bo'ron boshlanadiganga o'xshaydi. Ketib bu yerdan. To'g'ri. Welcome. Yaxshi keldingizmi? Xonalarni ochdingmi? Duru gavharlarni, ajoyib narsalarni ko'rdim. Rostdanmi? Unda kalitlar o'zingda qolaversin. O'sha boyliklarni senga hadya etaman. Faqat oltin kalitni qaytar. Xo'p. Va'dangda turgan san degan umiddaman. Ha. Agar o'sha xonani rostdan ham ochmagan bo'lsang, juda soz. Biz baxtli bo'lamiz. Uni ro'molchamga qo'y. Now give it here. Boy. Kechiring. Meni kechiring. Seni necha marta ogohlantirgandim. Hozir nima bo'lishini o'zing ko'rasan. Nega unday qilding? Axir senga ishongandim. Boshqa ayollarga o'xshamasding. Nega unday qilding? Akajonlarim, meni qutqaringlar. Oh no! Qasr yonyapti. Nima? Josefina xavf ostida ketdik. O'tinib so'rayman, meni kechiring. Sen pok qalbli oddiy qiz eding. Chiroyli ko'ylaklardan, mazali taomlardan xursand eding. Seni jonimdan ortiq sevib qolgandim. Oldingi xotinlarimga hech o'xshamasding. Nima qilib qo'yding? O'sha befarosat ayollar singari sen ham meni yagona iltimosimni mensimading. Akajonlarim, qutqaringlar akajonlarim. What was this satisfying to you? Why were you not satisfied with all the other rooms? Nega aytganimni qilmading? Nega? Josefina! Qasr hozir qulaydi. Продюсер Коичи Мотохаси.
Rejissyorlar Hiroshi Saito, Shigeru Omachi, Kuzuyoshi Yokota, Takayoshi Suzuki, Jiro Saito, Famio Kirakawa. Rassomlar Nobuyuki Hajimoto, Masaru Yamamoto, Akira Miyazaki, Nobuya Hanai. Bastakor Hideo Shumasu. Nippon Animation mahsuloti. Film O'zbekiston teleradio kompaniyasining buyurtmasiga binoan O'zbek telefilm studiyasida dublyaj qilindi. Rus tilidan Mirzamurod Olimov tarjimasi. Dublyajda artistlardan Karomat Isomova, Farhod Abdullayev, G'aybulla Hojiyev, Fathulla Masudov, Abdug'ani Roziyev, Behzod Muhammadkarimov. Rejissyor Kamoliddin Usmonov. Ovoz rejissyori Svetlana Abdurahimova. Rejissyor yordamchisi Alisher Ahmadjonov. Muharrirlar Munira Satullayeva, Burxon Umarov. Video muhandis Sardor Nurullayev.